Our lesson today is lesson 135, and the topic of today's lesson is the latest report. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number one, future. Future. Number two, get married. Get married. Number three, hotel. Hotel. Number four, latest. Latest. Number five, introduce. Introduce. Xo'sh, arkadaşlar, yuqorida yangi so'zlarningki o'qilishini ham ko'rdik, endi ma'nolari bilan tanishib chiqsak, qarang, number one, future, kelgusi degan gap bu. Okay? So, arkadaşlar, hozir bilan o'tmishni bildi, masalan, hozir nima deydik, present deydik. O'tgan zamonni yoki o'tmishni nima deydik, past deydik. Okay? Bugungi darsda future, kelgusi. Number two, get married. Get married degan to'y qilish degan gap. Okay? Number three, hotel. Bu mehmonxona. Savdoshlar, ko'ni bir darsda hostel degan mehmon kutish uyi. Oddiyligi. Darajalikka mehmonxona emas, balki odatdagi mehmon kutishni hostel deb aytdik. Yodingizda bormi? Ma hotel degan darajalik mehmonlar. Okay? Number four, darajalik mehmonxona demakchi. Number four, latest. Latest degan eng yangi degan gap. Okay? And number five, introduce. Introduce again, tanishtirish. Okay? Xo'sh, so'zlar bek murakkab emas bu bugungi darsimizdagi. Unda o'zi biz dialogni o'rganamiz hozir. Albatta, dialogni o'rganishdan burun bir sema tekstning darsimizning mavzusini ko'rayotgan bo'lgandik. Ya'ni the latest report. Latest degan ko'rdingiz hozir eng yangi deb report degan doklad yoki xabar degan ma'nosi. So, bugungi darsimizda xabar degan ma'nosi. Undaqda eng yangi xabar degan gapga darsimizning temasi shundaqku. Alright, conversationda biz bilib olish tegishlik, ya'ni javob berish tegishlik savol is Karen Marsh going to retire, do you think? Yeah. Karen Marsh degan kimdi? O'tgan kechki darsda ko'rgan bir ayol artist, shundaqku, donlaq bir ayol artist. Ya'ni shu ayol artistningki hikoyasi ekan bu, yoki gap ekan shundaqku. Undaqda Karen Marsh is going to degani bilasiz, bundanda qilmoqchi degan ma'no bildirdi. Okay, kelgusi zamon retire degan pensiyaga chiqish, shundaqda pensiyaga chiqmoqchi degan gap ekanda, undasi bu bir savol jumla. Savol jumlani masalan, agar savol jumla bo'lmay, masalan, Karen Marsh is going to retire degan bo'lsa, Karen Marsh pensiyaga chiqmoqchi deb aytdik. Albatta, hozir Karen Marsh bilan ashu izning o'rni shundoq olinishib qolganligi qandoq, ya'ni nim bilan jumlaning egisi bilan xabarning egisi, xabarning egisi deyman, xabarning o'rni olinishib qolganligi qandoq, ya'ni adam iz degan BPL ni ko'rsatadi bu. Okay? Bu bir savol jumlaga aylanib ketadigan gap. Ya'ni Karen Marsh pensiyaga chiqmoqchimi degan gap bu savol jumlaga o'zgarib ketsa. Do you think degan sizningcha degan gap. Okay, do you think degan sizda qaramsiz demoqchi bu. Ya'ni bu ikki gapni birlashtirsa, shu Karen Marsh pensiyaga chiqmoqchimi sizningcha dedi. Xo'sh, mushu savolni esimizda tutib turib, qandoq biz hozir dialog bo'lganmiz, savdoshlar. Undan so'ng dialogga nazarimizni bersak, qarang, lesson 135, the latest report dedi. Mana agar o'qiydigan bo'lgandingiz, undan keyin ma'nosini yechishimiz. Reporter bunday dedi. Are you really going to retire, Miss Marsh? Yana bir qatma. Are you really going to retire, Miss Marsh? Desa, Miss Marsh nim dedi? I may. I may. Look, I can't make up my mind. I can't make up my mind. Develop. I will have to ask my future husband. I will have to ask my future husband. Develop. He won't let me make another film. He won't let me make another film. This reporter about your future husband, Miss Marsh? Your future husband, Miss Marsh?
They said, Miss Marsden, did they? Yes, let me introduce him to you. Yes, let me introduce him to you. His name is Carlos. His name is Carlos. We're going to get married next week. We're going to get married next week. Xo'sh, yuqorqi o'qiganlarimiz ikki rasmda ifodalangan mazmunlar, ya'ni ikki rasmda ilib berilgan dialoglar deyli, muxbir bilan Karen Marsh orliqida bo'lingan o'tirishida bo'lingan dialog shunaqa. Xo'sh, endi bu dialog qaraganda gazet xabariga aylanib ketdi qara. Bugungi darsdan mushu nuqtadan ko'rib ola olasiz, hali asli gapni naql keltirgan gapga aylandirsak, uchinchi shaxsning tiliga aylandirsak, bunda bu o'zgardikanda degan narsani yana bir qadam ilgirlab o'rgansiz. Oldingi darsda bir qismini o'rgangan bo'lsak, shu gap shuningki, masalan, asli gapning boshqalar tomonidan, ya'ni uchinchi bir shaxs, demakchi o'g'lim birinchi shaxsningki og'zidan chiqqan gapning uchinchi shaxsning og'zidan chiqib, uchinchi shaxs tiliga aylanganda ba'zi narsalarningki qandoq o'rgangan, qandoq o'zgaradiganligi to'g'risida oldingi darsda ko'rgan to'q, faqat bir qismi. Bugun ham shuningki davomini ko'ramizmi? Yana bir qismini, ya'ni shu asli gapningki boshqalar tomonidan, uchinchi shaxs tomonidan bayon qilingan chaqdagi o'zgarish ahvolini ko'ramiz. Xo'sh, undaqda gibni qaytib kelsam, hozir ham de Abayqi reporter bilan Karen Marsh o'tirishida ilib berilgan dialog qanda hamda gazetda uchinchi shaxs tilida bayon qilindi, qarang. Kate bunday deydi, qarang. Look, Liz. Here's another report about Karen Marsh. Listen. Karen Marsh, the latest. Listen. Karen Marsh, the latest. At her London hotel today, Miss Marsh told reporters she might retire. At her London hotel today, Miss Marsh told reporters she might retire. She said she couldn't make up her mind. She said she would have to ask her future husband. She said her future husband would not let her make another film. She said her future husband would not let her make another film. Then she introduced us to Carlos and told us they would get married next week. Then she introduced us to Carlos and told us they would get married next week. Xo'sh, endi gazetning keyingi xabari o'qib bo'lindi. Shunaqa qarsonda listening keyingi keyingi naql keltirish avot yalon tirnoqning ichiga ilib Karen Marshdan boshladi. Mavo yani next week da ayıqlaşdı naql keltirish yalan tırnaq shundaq bo'l. Demakchi gazetningki mazmuni shundaq. Gazetda bayon qilingan mazmun. Endi bu gazetni o'qib bo'lgandan keyin Liz mundar edi. That's sensational news, isn't it? Ama Kate'ninki ismini qo'shib o'qsak bu gapning oxiriga. That's sensational news, isn't it, Kate? Desa Kate nim dedi, it certainly is. It certainly is. Deb bo'lib,
He'll be her sixth husband. He'll be her sixth husband. Xoş sabahlar. Manuqtada men onun dediğini bilirsiniz. Yeni bir day. Çoxum salqarman videonu salkeni yandırıp laqanda qayt yandırıp qayt. Ayrıca bu kuşunu bilirsiniz. Bu videonun toxtatqılı boğandan kim aldı kendi yandırıl boğandan kim. Şimdi bu. Okey. Ondan sonra o kuş müşüncülük bulsun. Qağını özünüz kap kaldı salqarlar. Hem de biz konuda diyalogun ki mənisini görsək qarağa reporterim də başladı getdi. Are you really going to retire, Miss Marsh? Deyən gəp bu. Be going to deyən cümlə şəkli əlbəttə bu bir sual. Ondan sonra kəlgüz zamanı bildirdi deyən be going to yəni bundan da qınmaqçı idi. Ondan sonra retire deyən nəmə? Pensiyaya çıxdı. Şunaq bu. Siz really ne bilirsiniz? Really deyən rastlılar deyən gəp. Bu bir rəviş qoya. Real deyən sübət. Really bo'lsa ravish bo'ldi rastlilar degandek chu okay demakchi are you really going to retire miss marsh degani bu siz rastlilar pensiyaga chiqmoqchimi marsh xanim degan gap shundaqku tasmas jumla oddiy kelgusi zamon ifodalanadigan bir savol jumla okay miss marsh nimdab javob beray qarang I may bu gapning ma'nosi I may retire degan gap bu I may retire next month from I may the doubt to go bu qisqarish ahvolini biz chiqib ko'rdik qo'ya. Xo'sh, nima ish I may deydi? Mening ma'nosi nima undaqda? Mening ma'nosi balkim degan gap qo, balkim mundamda qilman. Bu so'yib qolgan bir so'z bu shunday qo. Nazar I may retire next month I may desak ma'nosiga daxli etmaydi. Nimani bildirdi? Men balkim ishta qilishim mumkin demoqchi qo, yana balkim pensiyaga chiqishi mumkin degan gap qo. Okay. Xo'sh, bu jumlamiz tas emas tushunish. Ikkinchi jumla. I can't make up my mind. Make up degan yasash degan gap hamishada my mind degani mening fikrim degan gap qo. Shu fikrimni yasayapman, yana bir qarorga kelyapman degani. Okay. Make up my mind degan bir qarorga kelishimda shu o'zimga aytsam make up my mind degan shu bir qarorga kelishim degan gap bu I can't degani shu men shuni qila olmayman demoqchi bo'lgan bo'lsa bu jumlama tas emas men bir qarorga kelmadim yoki kelmayapman deb tushunsak bo'ldi bu jonliq tilda okay deb qo'yib I will have to ask my future husband deyarki willni bilasiz will degan kelgusi zamonningki deymiz aldı qoşulub yardımçı verir deyə düşünsəkin buldu. Will necmi? Kəlbisi zamanınki aldı qoşulub siyaki yardımçı verir. Have to deyən bilirsiniz. Qımız bulmaydıqan deyən gəp. Ask my future husband deyən kəlbisi yolu işindən soraş deyən gəp. Ask my future husband. Lazım. Bu kəlbisi zamanda ifadələngən. Mündən də qımmısam bulmaydı deyən də istə bir cümləkən bu. Okay. Mən kəlgüsü yoldaşımdın, ya ki, boğusu yoldaşımdayımız o uyğurçudur biz. Okay? Mən boğusu yoldaşımdın, sormasam bulmaydı, o da davatıdır. Okay? I will have to ask my future husband. Mən kəlgüsü yoldaşımdın, ya ki, boğusu yoldaşımdın, sormasam bulmaydı. Okay? Dedi, isə, ədəkulub, gipti güməbdi qaram. He won't let me make another film. Bu won't digən niməndi. Bilirsiniz, won't degan will not nə qısqartılmış biz bunu deyib bolğan şunda qo ha. Daha he will not let me make another film degan o mana qızmaydı make another film. Yeni bir film işləşni dedi. Yəni o mana o məni yeni bir film işlətməyə qoymaydı deməkçi o. Okay? O məni yana bir kino işləşməyə qoymaydı deyib nə dağıtdı. Diqqət qılandırma, bu gəplər hamısı Miss Marsh'ın ağzından çıxan əsl gəplər kimi. I may, I can't, I will, he won't. Şunçluq bu, ha. Nəmişə diqqət qılan bu gəplərə deyim. Çünki patarda bu gəplər qında üçüncü şəxsin dilindən bayan qılındı. Yəni ötən zamanda bayan qılındı. O müştəmişlər dedi deyə. Vaxt qanda özgərədik ki, görüb baxaydı ha hazır. Reporter Miss Marsh'ın ki yukarıdaki gaplarını anlatıp ne dedi? Your future husband, Miss Marsh. Sizden bu oğuz yoldaşınız Marsh Hanım dedi. Yani
Өзі деді ғой, мис Марш, мен боғыз жұлдызымды сормасам болмайды деп. As you get to cut that reporter, your future husband, Miss Marsh, деп сұрады. Боғыз жұлдызыңыз, Марш ханы, әхінен деді. Дегенде, Miss Marsh, yes, деп, look, let me introduce him to you. Мен оны сізге таныстырып қояйын. Introduce him to you. Agar introduce you to him bo'lgan bo'lsa, sizlarni uningga tanishtirib qo'yaydi degan bo'ladi. Hozir introduce him to you bo'lgan lekin uni sizlarga tanishtirib qo'yaydi. Let me buni bilasiz-da, let me. Mendan da qilaydi degan yerda ishlatadi-ku. Okay. Men uni sizlarga tanishtirib qo'yaydi deydi. Deb bo'lib, his name is Carlos. Tashamas majmula. Uning ismi Carlos deydi. Deb bo'lib, we're going to get married next week. Be going to degan nimdi undan da qilmoqchi degan gapdi. Get married degan to'y qilish. Next week degan kelar hafta. Hozir biz kelar hafta to'y qilmoqchi degan gapgan bu. Okay? Xo'sh. Reporter bilan Miss Marshningki o'tirishidagi dialog yuqoridagi. Andi bu gaplarningki uchinchi shaxs tilida qanday o'zgaradiganligiga diqqat qilaylik. Juma qarang, ha. Xo'sh, xabar beslib bo'ldi deylik gazetga. Kate, hali bayqiliqi, g'aybatxo'r ayollarning birisi. Bunda edi. Look, Liz, qarang, Liz, dedi. Here's another report about Karen Marsh. Here's another report about Karen Marsh. Nima degan gap bu? Bu yerda bakan yoki here is degan mana degan gap deb uchratgan bu jumla shaklida. Demakchi another report degan yana bir xabar degan gap about Karen Marsh. Karen Marsh to'g'riliq, ya'ni mana yana bir Karen Marsh to'g'riliq yana bir xabar deydi go. Okay? Yoki miyada Karen Marsh to'g'riliq yana bir xabar turdi deb tushunsak bo'ladi. Here is another report about Karen Marsh. Okay, tasmas ma'lum. Shunday qo. Deplop listen dedi, anglang dedi. Anglang degani o'zining gibi. Hamda mavo Karen Marshdan boshlab qarang abimman deganda ki yalang aliqa tirnaq, ya'ni naql keltirish tirnaqining ichiga boshladi o'qishni. Demakchi, shu yalang tirnaq boshlangan yerdan boshlab qanda bu gazetdagi gapchimi, gazetda besilishi mal gapniki. Karen Marsh the latest. Karen Marsh anglang dedi. Ya'ni anglang xabar demakchi bo'l Karen Marsh to'g'rimi? Başlandı qaran xəbərin məzmununu qaran. At her London hotel today, Miss Marsh told reporters she might retire. Deyəndə bu at her London hotel today deyilən. Her London hotel. Onun London mehmanxanası deyilən gəp bu. Yəni at her London at deyilən şu dada tata deyilən aldı qoşulğu çəyəndə today deyilən bu gün ayındansa bugün özünün London mehmanxanası da degen gap bu. Bugün özünün London mehmanxanası da Miss Marsh dedi. Yani Marsh xanım told reporters. Dedi ya ki etti muhbirlarga nimini? She might retire. Ameliyatı bu told reporters that she might retire degen ki that çıkagan bir ahval bağı bunda cümle cıxtıyorgan tutmuz. Daha sonra that thing came bir cümle aygışıp gelip şu that şu bir nesini şeydeliği inaklap kilo atan bir hal daha oldu. Nemin inaklap kilo atıdı şu nemi digerliğine yani told reporters digerliğine inaklap kilo atıdı. Yani muhbarlığa bundan bundan dedi demek için. Okay? Yeni şu an desem yeni şu. Daha sonra she might retire digerliğine mi? Bu belkim pensiyaya çıkırken. Xo'sh, shunda asos savobdoshlarining diqqatiga sunadigani ham abiyamman degandim. Miss Marshning og'zidan chiqqanda I may degandi. Undan asa bu gap uchinchi shaxs tiliga aylanganda qandoq might deb o'zgaradi-ku. Undan asa bevaqt ifodalaganda I may retire degan bo'lsa, o'zining og'zidan chiqqanda. Uchinchi odamningki og'zidan chiqqanda told reporters she might retire deb bir zaman keyniga surib ifodalab hozir keyniga yandirib shunaqa hozirgi zamonda ifodalagan bo'lsa may date o'zini og'zida chiqqanda o'tgan zamonda ifodalangandan keyin might deb turadi endi bunidan biz bundan bir xulosa chiqaramiz qarang
Meningki o'tgan zaman shakli might bo'lib ekan. Tushunishlikmi? Ha. Agar men I may go desam, men balkim berishim mumkin degan bo'lmay. Shundaqmi? Hamda siz mening mushu gapimni boshqa birsiga deb qaysangiz, masalan, Abu Bakr said he might go deb bunda deysiz, masalan, said degan dedi gap qo'ya. Might degani shu mening o'tgan zaman shakli bo'ldi shu o'zining bordig'anligini dedi edi. Okay? Hargiz Abu Bakr said he may go demaysiz, jumu? Abu Bakr said he might go. Mening og'zimdan chiqqanda may deb chiqdi, sizning og'zingizdan meni naql keltirib deganda might deb chiqdi demakchi. Mening gapimni siz bayon qilib bersangiz demakchi. Shuning o'xshash canningki could, can't ningki couldn't albatta, will ning would bo'ldi, won't ning wouldn't bo'ldi asli. Won't degani shu will not degan gap qo'ya. Uningki would not yoki qisqartib wouldn't bo'ldi demakchi. Anonikin yana bir qiziqarli yeri be going to nima o'zgaraydi? Asli gapda be going to deb ishlatilgani uchinchi shaxsning tilidan o'tgan zamonda bayon qilinganda would deb o'zgaraydi. Juda qiziqarli ahvol qaram. Mayli will bo'lsin, mayli be going to bo'lsin, hechqisi would deb o'zgaraydi o'tgan zamonda. Bu qiziqarli ahvol bu. Will ni tushunish ta'sir emas, lekin be going to qarsangiz nima? Be going to mutaxassis o'tgan zamonga o'zgaramda, ha, albatta, o'tgan zamonga o'zgargan holda yoki o'tgan zamon deb ifodalanganda would deb o'zgaraydi, shumi? Dasma will bilan be going to ning har ikkisini qanday would deb o'zgartirsiz deb esingizda saqlab olasizmi? Okay? Anchamiz bu, ha? Ya'ni at her London hotel today, Miss Marsh told reporters she might retire. Ya'ni may deganini might qilib o'zgartdi. Bunda tarjim qilmiz boshlanayoq jallab qilib o'zining bugun o'zining London mehmonxonasida Marsh xonim muxbirlarga o'zining pensiyaga balkim pensiyaga chiqadiganligini aytdi degan gap. Okay? Balkim pensiyaga chiqadiganligini aytdi. Bundansa may degandan keyin meni o'tgan zaman shakli ekanligini bildingiz. Okay? Xo'sh, shunday bo'lsa davomiy qarang. She said she couldn't make up her mind. Bu gap asli o'zining og'zidan chiqqanda nimadan chiqqanti? I can't make up my mind deb chiqqanti. Uchinchi shaxs tilida bayon qilinganda, masalan, u mushunday dedi. U o'zining aloqa bir qaror kelmaganligini dedi degan chaqda she said deb qilib she couldn't make up her mind deb can't ni couldn't deb o'tgan zamonda ifodalaydi ekanmiz. Bir zamon kaniga surib. Tushunishlikmi? Abimda bo'ldiku, men ko'z bo'ldim endi. Mana bu o'zim tuzib chiqqan bir tizimlikmi, shundaqmi? Ha. Can't nonki o'tgan zaman shaklini men couldn't bo'lgan. She said she would have to ask her future husband. Bumo ma would degani shunimi? Osha will ning o'tgan zaman shakli. O'zining og'zidan chiqqan nima deganda I will have to ask my future husband. I will have to. And the uchinchi shaxs tilida o'tgan zamonda ifodalanganda she said she would have to ask her future husband. Qayeri o'zgarmidi? She will would deb o'zgaryapti. Okay? U amaliyotda mana o'tgan kildigan zaman degan gap bu. Buni bilasiz-a? O'tgan kildigan zaman degan jumla naqsh shu amaliyotda. Okay? Ya'ni u dedi u dedi degan o'tgan oddiy zamon qismi jumlaniki she would have to ask her future husband degan o'tgan keladigan zamon qismi jumlaniki ya'ni zamon shakli o'tgan keladigan demakchi o'tgan oddiy zamon bilan o'tgan keladigan zamon birikkan bir jumla ma'lum jumla buni ko'rib olgan o'tgan kelib darslari shundaymi okay deb bo'lib she said her future husband would not let her make another film. Nima degan gap? Would not degan. Asli o'zining og'zidan chiqqanda my future husband bunaqa he won't. He degan shu my future husband degan gap. He won't let me make another film degan. He degan shu my future husband degan won't degan will not nimki qisqartirmiz degan kim qo'y. Undansa he will not let me make another film deganini he would not let her deb uchinchi shaxs tilida bayon qildi albatta.
She said her future husband would not let her make another film. Okay? Yani abayqa will not would not the kaniga bir zaman chicken deganlar bir gap bo'lib bir gap. Ya'ni oddiy kildigan zamonni o'tgan kildigan zamonga o'zgartgan bir ahvol bo'lgan edi. She said degan o'tgan oddiy zaman qismi her future husband would not let her make another film degani o'tgan kildigan zaman qismi. Shunday qildi menga. Okay? Then she introduced us to Carlos and told us they would get married next week. Then again, and then again, she introduced us to Carlos again. O tanıştırdı bizni Carlos ka and told us where did he bizge they would get married next week. Ular kilar hafta toy kıldı ken ya ki toy kıldı galgını bizge dedi degen gap bu. Bu would degen nime? Abi hem yadınızda bolsa be going to'nun ki ötken şekli. Yani will bilan be going to har ikkisini kaynagi bir zamon surversak nima bo'ldi would deb o'zgaradi degan kim bor ma'noni yana bir qatini aslasam qarang va u will ne kaynagi bir zamon chekin desak would bo'lib o'zgaradi be going to mu naqashtab qo'y ashin demakchi undan so'ng asli gap nima asli gap we are going to get married next week degan be going to nima lazimiyada shu would deb o'zgaryotdi demakchi qo'y ha bir zaman kaniga chekinib yani o'tgan kildigan zamon bo'ldiqmi edi okay dasa bu gapni boshdan desak then she introduced us to Carlos and told us they would get married next week and she introduced us to Carlos degan introduced degan mafiyani o'z ichiga olgan maqsmi jumlaning o'tgan oddiy zamon told us degan bu o'tgan oddiy zamon and they would get married next week in o'tgan kildigan zamon shundaqmi okay hozirga nisbatan kildigan zamonni keyiniga shundaylar bir zaman surlasak o'tganga nisbatan kildigan zaman bo'lgan go' o'tgan kildigan zamonni tushunasiz go' ha bachiq dedik go' okay xo'sh bu gaplar tugidi liz qopib andimlar edi qarang that's sensational news isn't it kate u bir larziga soladigan xabarga unda emasmi ya kate deydi shundaqmi Sensational bilisiz bu ha. Kate nim dedi, it certainly is. Certainly degan albatta degan gap. Demakchi, it certainly is degan nim degan gap desam, it certainly is sensational news degan gap amaliyotda. Sensational news deganini qisqartib qilib, it certainly is deb yozib, ya'ni it is, no, it bilan isning o'tirishiga bir certainly ni qisqalgan bir yer bor. Ya'ni it is ne, u shunda aq deb olsak dedim go hazır it is degini it is sensational news degini abiyar sensational news qisqartilib it is deb qisqartib desin bo'ladi go yoki yes it is desin bo'ladi ha endi yes it is yoki it is demay it bilan isning o'tirishiga albatta qo'shib qistirib davotdi maqsad nima o'p ma'nosini tixim bir ta'kidlash tixim bir kuchaytirish ya'ni u albatta shundoq degini ya'ni listeningki u larziga soladigan bir xabar ekan unda emasmi ya kayt deganiga albatta shundoq degini demakchi xabarga qartilgan it certainly is jumu u albatta shundoq u haqiqatan ashdaq ekan degandachu certainly albatta haqiqatan deb tushunsangiz bo'ldi develop he'll be her sixth husband he'll degani he will ni qisqartirmiz albatta u bo'ludi kelgusida demakchi qo will degan kelgusidaman qo u bo'ludi nima her sixth husband uning oltinchi yo'ldoshi deydi demakchi uning oltinchi yo'ldoshi bo'ladi degan gap bu okay xo'sh shunda bo'lsa Carlosning gapi ha savoldoshlar buni yana yetarli deb hisoblamasligingizni umid qilaman o'zingizning qayta bir tarjima qilib chiqishni yoki ko'chirib yodlab hattoki qilishingizni umid qilaman okay unda biz issiq iqlimda masalga javob berib aytaylik is Karen Marsh going to retire do you think buning nimlab javob bermaysiz maybe or maybe not deb javob bersak to'g'ri bo'ladimi sizcha maybe degan balkim degan gap maybe not degan balkim unday emas degan gapku nima ish qunda deymiz nima ish qi ya yaq deb javob berolmaymiz qarang is Karen Marsh going to retire do you think again Karen Marsh sizningcha pensiyaga chiqamu degan gap qo biz bilamdik tekstning mazmunini hozir ugandik dialogni dialogning mazmunidan uni pensiyaga chiqadigan chiqmaydiganligi aniqmi
inaqana sa jide men bir qarar kelanat na lekin yoldishim qidimsan bo'lmaydi kelgusi yoldishim qidimsan bo'lmaydi deb bulup u meni yana bir film ishiga qo'ymaydi deydi u demakchi o'zi bir taraf o'zi bir qarar kelanmabdi demisi bo'lmaydi ekan dedim bunda javobi chiqdi demedi demakchi demisan bo'lmaydi dedi u meni yana bir film ishiga qo'ymaydi dedi demakchi to'liq aniqsiz bir aniqsiz bu ahvol shundoq qilib Karen Marshninki zodi pensiyaga chiqadigan chiqmaydiganligi shundoq qilib shunga javobda maybe or maybe not desak xato emas demakchi buning ma'nosi balkim mana shunaqdi yo balkim bundan emasdi we don't know for sure deb qo'shib qo'ysak texim yaxshi we don't know for sure nima degan gap bu we don't know for sure degan we don't know for sure degan biz aniq bilmaymiz degan we don't know for sure in that the name is being get to maybe or maybe not that did kind of we don't know for sure belki maştaqtu belki mundan emasdu biz aniq bilmaymiz deganimiz bor okay xo'sh unda olsa qolgan o'qish va yodlashlarni o'zingizga topshirib andiz qilib turmiz albatta lesson 136 ninki mashqini ko'rmiz amaliyotda bu mushu o'tgan darsningki dars o'xshab ketadigan bir mashq lekin sal qaraman cho'qin uginim ingliz tilini astoydil uginatdim zoda pechat yaxshi bir uginatdim demak degan bo'lsangiz qandaq cho'qin ma'noga sal qaraman qarang a lesson 136 he said that that degan azham bo'ldi hamma zaham bo'ldi shuni qandaqchi gap qo'ygan gap bu qarang a he said that yoki he said he bizni bilmay he told me he bizni bilmay dedi unda olsa zoda nima demakchi ekan man ayar munda dedi qar I'll leave tomorrow. Degan gap leave degan ketish degan gap bu man ertaga ketaman degan gap ekan va man ertaga ketaman yoki aytmayman desa man buni anglayapmanmi dedi what did he say dedi u nima dedi deganda man uchinchi darsimda mumayning qizi o'xshaydi he said he would leave tomorrow yana asli gap I'll leave, I will leave deb bunday ifodalangan bo'lsa uchinchi shaxs tilida o'tgan zamonda bunda mundaq qiladiganligini ati bunda mundaq qiladiganligini dedi degan yerda albatta willninki would deb o'zgarib qolganini bilasiz ya'ni o'tgan keladigan zamonga o'zgarib ketdi shundoq qilib oddiy keladigan zamon o'tgan keladigan zamonga o'zgarib ketdi deb tushunsangiz bo'ldi yoki yoki bu savolni umuman yana bir xil so'raydi what did he tell you u sizga nima dedi ayol deydi ma qizi he told me he would leave tomorrow okay demakchi will would o'zgardi deb tushunsangiz bo'ldi ya'ni oddiy keladigan zamon uchinchi shaxs tilidan o'tgan keladigan zamon qilib bayon qilinyotidi degan gap bu okay to'rt besh olti qarayli ma bilamda dedi I can't do this maths problem men bu matematika savolini ishlayapmidim yoki bu matematika masalasini yeyishanmidim demakchi I can't do this maths problem desa mumay nima deydi what did he say u nima dedi deydi desa bolaning dadasi o'xshaydi qaraganda yoki mumayni o'g'li deyli he said he couldn't do this maths problem ya'ni can't couldn't o'zgardi can't degan hozirga nisbatan qilolmayman degan bo'lsa couldn't degani shu o'tganda qilolmaydiganligini dedi deb can'tni couldn't deb bundoq o'zgartiryotidi buni bilasiz ma yana bir jumlasini ko'rmasakm bo'ldi what did he tell you degan he told me he couldn't do this maths problem okay, number 7, 8, and 9 qarang ma qiz I may return at 6 o'clock deydi men balkim soat oldida qaytib kelaman deydi return degan qaytishku mumay nima deydi what did she say u nima dedi deydi desa mumayni qizi deyli she said she might return at 6 o'clock ya'ni may o'tgan zamonda might deb o'zgaradiganligini bildingizmi okay xo'sh shunda bo'lsa mushunchalik bo'lsin mana bu og'zaki mashqlarni biz yozuvchi mashq ishlaymiz qarang a written exercises a read the conversation in lesson 135 again 135-chi darsdagi dialogni qayta o'qing degan gap bu develop then answer these questions and then 20 savollarga javob beringlar dedi qarang a 7 savol ekan
Қағаны өзіңіз сілейсі мен бір нешіліп бірек қараң, ә? Диалогын қайтып оқымысыңыз жауап беремейсі әлбетті. Қараң. Нендеп сөз үшінде жауап береміз ғой? Okay, қараң. Is Karen Marsh really going to retire or is she still not sure? Нендеген деп бұл? Karen Marsh расла пенсияға шықмақшы ма? Яке ол текше жазымдаштырамады ма? Яке бінім дейеммемді о дейді. Біздің жауабымыз мұн болыш керек. She is still not sure дейміз. She is still not sure деген. Ол текшілі қандақ? Бір яге келемеде, яке немо? Жазымдаштырамады дейміз. She is still not sure. Okay. Әмелетті бұл толық десек қандағы болдыған кепті. She is still not sure. Қараңа. If she is going to retire or not. Мәліпіне азырша бәк әйран қанмай тұрың бұл немекі деп. Мұнда мұ әмәсімі деген әге ішілтілдіған бір сөз, if деген. Бұны әмелетті кейінгі дәрісті көріміз. Лекен азыр алтын білу ағынымыздың ашқында зейіне ек қараңа. She is still not sure деген бұл текшіла, яке елхәм жазымдаштырамайды, яке бір айық қоянмайды дегенге. If she is going to retire or not деген бұл пенсияға шыққанды жоқ. Деген не демекші? Яғни, she is still not sure if she is going to retire or not. Деген қысқартып, she is still not sure десек болады ғой. Okay? Демекші, бірінші сұрағына жауабым осы болады. Әнді 2, 3, 4, 5, 6, 7 ләрін қанда өзіңіз ішлейсіз. Чоқ ұмышлан. Okay? Бейіғі қарайлы. Answer these questions. Маға сұраларға жауап беремеді. Example. I will leave tomorrow. Мен әрті кетемен деген деп қой. What did he say? Ол немдейді ол? Сіз менден сұраң. Мен немдеймін сізге? He said he would leave tomorrow. Яғни, he said, ол деді, деп өткен заманды баян қылып деп, he said деген қысымыне. I will leave tomorrow. He would leave tomorrow. Деп мұнда өзгерді қалығын білісі ғой. Will-нен ке, would деп бұл өзгерді қалығын. Мен бірінсін ішіліп бірме, қағын өзің ішілейсі, okay? Бірінсі. Penny will open the window. Penny дәрезін ашыды деген деп бұл. Ашмақшы яғни, келгісі дұрыстап қылды демекші ғой, will-ны білсіз келгісі. Penny дәрезін ашыды деді. Десе, сіз қопып менден сұраң. What did he say? Ол не деді? Яғни, мен ашқа дедім дейді. Penny will open the door, open the window. Десе, сіз менден сұраң. Яғни, сіз ең бірісінен сұраң, үшінші бір адамды. What did he say? Ол не деді? Деп мені көрсетіп. Анда үшінші адам не деді? He said, Penny, he said, Penny would open the window. This doğru olurdu qoşunca adam. He said, o dedi, Penny would open the window. Penny ne, derizini açıdı, dəb, dəb. Okay? Qağın özünü işləyələyəsiz. See, ne görəyli qaraq? Answer these questions. Example, I can do this maths problem. Мен бұл математика мәселесіні ішілі әлеймен деген деп бұл. Тапылы, what did he tell you? Десе, ене, бір адам, I can do this maths problem, десе, сіз құпып мәндің, what did he tell you? Деп мәндің сұрсын, ұсаң мен деді деп, мәндің мән, he told me he could do this maths problem. Ене, he told me деген, ұмаңа деді деген деп, өткен заман ұпадылын бұл, he could do this maths problem деген әлбетті, can өткен заман өткен заман Onda aslında birincini işletirme kalan başını uzun işleriz, okey? Birincisi deydi, I can understand English. Ben İngilizce'ni düşünelemen deyken gel bu. Anda siz menden soran, sana ne dedi de, what did he tell you? Ben deyime, he told me he could understand English, okey? He could understand English. Kendi kudu özgertsekli bulduk o. Alright, қағын өзіңіз қап қалды, дейгі келдік қарам. Answer these questions, мау сұраларға жауап берем ұлады. Example, I may go to the cinema. Мен кино қанығы берішім мүмкен деген кеп қой. Бір адам ұшта десе, сіз менден сұраң, what did he say? Ол немді деді? Мен дейме, he said he might go to the cinema. Тәсіміз.
En die gaan ten meenen wat kennen de mensen van dat mij tolle dood hebben. Oké? Nou, zo, number one, de mensen hebben mijn karren in zo'n slijs. They may arrive tomorrow. La had de iets kirsten in kin. Ze men de soran, what did they say? La noemde de? Men de me, they said they might arrive tomorrow. They said they might arrive tomorrow. Many might uzgetto. Okay? Hoşçakal arkadaşlar. Çok rahmet. Yeni çirdiniz. Yeni sabrı kıldınız. Az kap kaldı. Yani kandak kilakatimiz 137'de. Ondan kim 139. Ondan kim 141. En ahirli 143. Yani aldık yani 4 ders. Resmi dersin 4'ü. Ondan kim ulanın meyşeği 4. Meyşe koşuluklarında 8 ders. Ameliyatı resmi dersin 4'ü kap kaldı. Yeni azrak çirdiğinden 4 dersin kim kandak. Bu kitabın koşuluşumu. Yeni kitap kırık gitmez bunda olsa. Thank you very much. Biz ad görüşeyle. See you tomorrow.